Ko'r. O'g'lim, nima olib kelding, bola? Keliningizga напитка olib kelgandim. Manga ham olmabsan-da. Sizga gazli suv mumkin emas-ku. Baribir ovqatni gazda pishiryapmiz, yeyapman-ku, bolam. Bo'pti, hozir olib kelaman. Olib kel, bolam. Olib kel. Mana shundan so'raganmiding? Ha, shundan keyin. O'g'lim, Ho, dada. Nima olib kelding, bolam? Keliningizni sochini bo'yashga краска olib keluvdim. Manga ham olmabsan-da, bolam. Sizga nima kerak краска, dada? Sochimni oqini bo'yarmidi? Ha, mayli. Hozir olib kelaman, dadajon. Olib kel, bolam. Olib kel. Mana shundan so'raganmiding? Ha, shundan kerak edi. O'g'lim, Ho, dada. Nima olib kelding, bolam? A, keliningizga sifat shirinligidan olib keluvdim. Manga ham olmabsan-da, bolam. A, sizga ham oldim sifat vaflisidan. Yo, manga bunisini ber. A, keliningizga oladi. A, mayli, ber, ber. A, yo'q, men. Man san shuni yo'q, dadamga beray. Men, dada. Bunisini ber, manga. Rahmat. Ha, bo'ldimi? O'g'lim, Ho, dada. Yana nima olib kelding, bola? Nevarangizga pampers olgandim. Manga ham olmabsan-da, bola. Bu manga размер bo'ladimi, buni yo'qmi?